Novvoychilik, voyvoychilik. 15 minut tayyor bo'ladi Amirxon. Islomxon, man Mariboga yechim topib qo'ydim-ku. Endi Malula kelgan borolmaydi. Qimor ham o'ynolmaydi. Nimaga olib keldingiz buni, tushunmadim. Bu arqon oyoqlarga bog'laymiz, hampaga, to'nirga. Hampaga, to'nirga faqat. Voy, siz yechim emas, siz boylam olib kelibsiz-ku. Boylam topdim, yur Marib oldiga. Man san yala qivatchalarni izg'irin so'g'ida ish so'rab kelsam, hunar o'rgatib, o'zim ukalanib qilib yurgan ekanman a. Afsus o'sha kungi. Yaziklar olsin. Man bekor ishlaganman. Uyqu yo'q manda. Halovat yo'q mana shu ishga kirgandan. Ki yalaqi deyman, yalaqi deyishga haqqingiz yo'q. Biz qancha qarzlaringizni to'ladik, bilasizmi? Yalaqi siz aslida. Rozi emasman. Nimaga rozi emassiz? Ani yech hojatga borib kelay. Yetay desinmi, bo'ring, yuguring. Shuni bo'shat, shuni bo'shat. Ip ko'rmaysingga tushdi. Qo'shnimiz itlar Rocky. Rocky Rex. Shogird bo'lib yurgan paytimiz ustamiz maktab kiyim qilib bersa yurgan ekanmiz. Salni bog'lab qo'yib saldi ya. O'zingiz majbur qildingiz-ku, Ma'ruf aka. Asab kutaymanki, ma'lum uyda it tutganda tutib chiqdi-ku o'zi. Bir marta harom yerga bir marta harom yeb qo'yibman. Qozoqdaman deysiz, asab kuting meni. Ana go'ng signal beribdi. Uzaman nonni. Boshqa yasayapti o'zidan. Sanga gap sotdim. Men o'z gaplashib qo'yaman. Voy, bosh og'rib ketadi, Ma'ruf aka xamir qilsinlar, yo'q. Ozgina dam ola, bo'lma. Islomxon Ma'rif xamir qilmadilar. Chekallar, yopallar o'zi. Bo'ldi. O'zingiz ishingizni qildirma. Siz nima aralash, siz ishini qilaolmay siz ishingizni. Islom menikini qilmaydilar-ku, men novvoyxona uchun jon kuydiribdiman man. Ikki do'st novvoyxonasi barbod bo'lmasin debdiman. O'zingiz ko'tarma, aka. Kim bo'lsangiz ham, tushundingizmi? Islom sen o'zingdan ketib qolibsan. Nima guliga gap sotdi o'zi? Menga telefon Nima qilib. ishingiz bor? Xundanchi qo'shin suzmasa, ipini uzmaydi. Buqa ipini uzma. Sanga nima daxli bor buni? O'zi sen jinni ro'qsan. Xamir qiling, Ma'ruf aka. Mol desa xafa bo'lasan, buqa desa xursand bo'lasan. Tavba qilib. Hop, orqasi qo'yibdi-ku, terisi qo'ymabdi-ku, aka. Non-ku berib ber, yeyveringlar. Nonni zo'rli qancha ekan, aka? Bo'pti, 500 ta chiqazib yuboraman yana. Husnixon, uzr, sizlarni novxonani men aralashishga haqqim yo'q. Kimki olim bo'lsa-yu, so'fi bo'lmasa, johil erur. Kimki so'fi bo'lsa-yu, olim bo'lmasa, fosiq erur. Boshlig'ani sal ehtiyot bo'linglar, shirinlik yomonda. Xuddi deb turishlarini qarang, boshliqqa o'xshab. Kimki olim bo'lsa-yu, so'fi bo'l Nima o'zi mana yerda yotib turadi shirin. Nafs agar semirsa ichmoq yemoqdan, ming karra semirur yaxshi demoqdan. Bu kishi nafsiga qul bo'libdi. Chopadi bir kun seni, Islomxon. Aqling bilan bo'l. Ma'ruf aka gaplarda jon bor. Qanaqa qilib umpirish pulini ishlatyapti? Islom qanaqa qilib? Gezarman manga gizlama polvon, mano qilib ishlatdim. Nima edi? Raqqosalarga sotding yani. Hey, snoka Bo'ldi qiling. Ko'rding ha, pul odamni o'zgartiradi. Qo'shog'ani orasini buzadi. Mana bir harom yeb ko'rdim, ko'rding mana zanjirband bo'lib yuribman. Ma'rif aka bo'lib o'zingiz bosib bo'ling bizga iltimos. Bo'ldi. Yuring. Men boshmanmi? Ha. Yechayman uni. Bo'ldi, bo'ldi Ma'rif aka. Nima turibsiz? Kiring ichkariga. Chiqib qo'ying Qaydan davay. o'zi sirasi? Kir. Boshliq ushlab yo'limga tegib ketdi. Ma'rif qaytdi.